Konami nimalar qilmaysan ha? Ha do'stlar, hozir men bekordan bekorga Konami'ni bunaqa ayblayotganim yo'q, chunki bilamiz yaqinda PES 2022 mobile chiqadi va 2022 chiqqanida sizning ikoniklaringiz o'zgaradi. Ha, o'zgaradi. Bu birovga yoqmasligi mumkin, ba'zilarga yoqishi mumkin, lekin shunday deyishaptiki, PES'dagi ikoniklar, legendlar o'zgaradi va bitta karta hosil bo'ladi. Legendary karta degan. Mana sizlarga legendary kartani misoli mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Menimcha sizlar uje bilgan bo'lsangiz kerak ko'rinishini. Lekin qaysi ikoniklar mana shunaqa legendary kartalarga almashtiriladi? Shu videoni davomida bilib olasiz. O'shaning uchun do'stlar, videoni oxirgacha ko'rishni maslahat berardim va albatta, agar videoga like qo'ymagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ayni vaqtda do'stlar, iltimos kanalga obuna bo'lib, like'ni bosib qo'yamiz, menga juda ham zo'r motivatsiya beradi. Qani endi mana shunda ikoniklarning qaysi kartaga almashinishini ko'rib o'tamiz. Bilamiz, bizlarda mana shunday Rashfordning 2 ikonik kartasi bor va mana shu Rashfordning 2 ikonik kartasi ham agar sizlarda bor bo'lsa, agar mana shunday oddiy kartaga aylanib qoladi. Uni hali bilmayman, faqat ikonik kartalari aylanadimi yoki base oddiy kartalari ham aylanadimi? Menimcha base kartalari ham aylansa kerak-ku. Rashforddan tashqari yana ko'plab futbolchilarning kartalari almashadi. Masalan, Messining kartalari ham almashadi. Shuncha ikonik kartalari bor va shu ikonik kartalari bitta yaqlat 29 yoshli Messiga almashadi. Undan keyin Ronaldoning kartalari ham almashadi. Shuncha ikonik kartalari bor, o'zi balki bundan ham ko'proqdir. Uni hammasi goal pusher Ronaldoga o'zgaradi. Neymar o'zi bitta dona ikonik kartasi bor. Shu lekin bitta kartaga o'zgaradi. Mana hozir ko'rib turibsiz, lekin yaxshi karta ekan, menga yoqdi. Lekin menga baribir, chunki menda Neymar yo'q. Juda ham zo'r. Hozir ko'rib turibmiz Forlan ham o'zgaradi kartasi. Mana ko'rib turibsiz, mana shunday kartaga o'zgaradi. Menda Forlan ham yo'q, o'shaning uchun mazza menga. O'zi pastda hamma, menimcha pasti hamma kartalar o'zgaradi. Mana masalan, menda Andy Cole bor. O'sha Andy Cole legendary Andy Cole'ga o'zgaradi. Bu yaxshimi yomonmi bilmayman. Ba'zilar yaxshi bo'lishi mumkin, ba'zilar yomon bo'lishi mumkin. Endi PES 2022 chiqsa bila olamiz. Mana do'stlar, mana shunday o'zgarishlar kartada bo'ladi. Hali gameplayda ham 100% o'zgartirish kiritadi Konami. Keyin agar o'zgarishlar haqida gapirsak, 100% PES'ni interfeysi o'zgaradi. O'zi har PES'da interfeys o'zgargan, rangli o'zgargan, kraskali o'zgargan. Bu yil ham shunday bo'ladi. Paklarning animatsiyasi ham o'zgarishi mumkin, lekin PES'da, PES Mobile'da. Bilamiz, hozirgi 2021 versiyadagi pak open qilsak, ya'ni pakni ochsak, mana shunday ko'rib turibsiz animatsiya bo'ladi. 2022 versiyasida esa mana shunday animatsiya bo'lishi ham mumkin. Bunda animatsiyani konsol, ya'ni PC versiyalariga qo'shdi. Endi mobil versiyasiga qo'shadimi yo'mi bilmayman. Lekin PES agar mana shunaqa animatsiyalarni kompyuterlarga, shunaqa konsol versiyalarga chiqarsa, mobil versiyada ham har doim chiqazadi. O'shaning uchun do'stlar, mana endi yaxshigina animatsiya ko'ramiz endi paklada. O'zi oldin ham yaxshi edi endi. Mayli, necha ko'rib turibmizki, PES juda ham katta obnovleniya qildi. O'shaning uchun ham u 2022 ni shuncha vaqt cho'zdi. Menimcha bekordan bekorga cho'zgani yo'q. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz o'zgarishlarni. Hali bundan ham ko'proq o'zgarishlar bo'ladi 2022 chiqsa. O'zim sizlarga ko'rsatib, tushuntirib, har xil nazarlar qilib video chiqarib turaman sizlar uchun addushi. O'shaning uchun do'stlar, iltimos kanalga obuna bo'lib, poddержка qilib turinglar. Kanalga obuna bo'lgandan keyin ham qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, shunda har bitta uydamleniya, ya'ni xabarlardan xabardor, boxabar bo'lib turasiz va bu sizga foyda, chunki yangi videolar har doim obunachilarimizga foyda keltiradi. Ha do'stlar, keling, davay videolarimizda bitta rubrika qilamiz. Top comment degan, to'g'ri, boshqa youtuberlarda bo'lishi mumkin, lekin men ham shunaqa narsa qilmoqchiman. Sizlar comment yozasizlar, agar qaysi comment menga yoqsa, videoga chiqadi. Qarach, mana comment kimdir yozibdi, mana okamiz addushi, mana va o'sha comment anaqaga videoga chiqdi. Sizlar ham yozinglar, balki omadinglar kelib, sizlarning kommentinglar mana videomga chiqib qolar. Omad hammaga.
Mana dostlar, videomiz shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Sizlar bilan yana Ranger Us keyingi videolargacha ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.